Karmana tumanidagi alohida ta'limga ehtiyoji bo'lgan bolalar uchun ixtisoslashtirilgan 25 sonli maktab internatida ham ijtimoiy himoya milliy agentligi Navoiy viloyat boshqarmasi tomonidan tadbir tashkil etildi. Endi shu haqda. Bugungi shukuhli fursatlarda barcha hududlarimizda bayram katta quvonch, qalblarda shukronalik hissi bilan qarshi olinmoqda. Ayni jarayonda har bir inson e'tiborda. Sana munosabati bilan maktab o'quvchilari ishtirokida bayram tadbiri tashkil etildi. Ta'kidlash joiz, muassasada har bir kun maqsadli kechadi. Ayniqsa bayramlarda o'quvchilar dildan quvnaydi. Ular ishtirokida bayram munosabati bilan dastlab xotira turniri tashkil etildi. Unda o'quvchilari qatorida o'qituvchi va tarbiyachilar ham faol ishtirok etib, qisqa masofaga yugurish, shaxmat, shashka, stol tennisi bahslari da do'stona bellashdilar. Bizning maktabimizda 200-tadan oshiq bolajonlarimiz ta'lim tarbiya oladi. Biz har doim mana shu o'quvchilarimizni manan, yetuk, barkamol, chaqqon, sog'lom tarbiya qilish uchun biz har doim mana shu to'garaklarga o'quvchilarimizni juda faol qatnashtiramiz. Mana shu bo'yishdan foydalanib bugun 9 may xotira va qadrlash kuni munosabati bilan mana shu bolajonlarimizning kayfiyatiga kayfiyat, xursandligiga xursand qo'shish maqsadida biz mana shu turnirni tashkil qildik. Imkoniyati cheklangan bolalar hech qachon orqada qolmaslik kerak. Shu uchun biz fidoi o'qituvchilar yanada shularga yaxshi yondoshib, ishimizda har doim mustaqil ravishda chiroyli olib borishga harakat qilishimiz kerak. Bayramning badiiy qismi ham taassurotlarga boy tarzda kechdi. Unda muassasaning iste'dodli o'quvchi yoshlari quvnoq raqslar ijro etishdi. Sahna ko'rinishlarida xotira va qadr tushunchasini o'z imkonlarida ochib berishga, tinchlik bebaho ne'mat ekanini tengdoshlarga anglatishga e'tibor qaratdilar. Qiziqarli, chin ma'noda bayram shukuhini o'quvchilar qalbiga singdira olgan tadbir so'ngida sport musobaqalarida g'olib bo'lgan, o'z chiqishlar bilan tengdoshlarga namuna bo'la olgan faol ishtirokchilar, tashkilotchilar va muassasa rahbariyati tomonidan sovg'alar bilan taqdirlandi.